YouTube obunachilari, bugun sizlarga assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun bizning Express Savdo do'konimizga koreys flagman telefonlarimiz yetib keldi. Ular hozirgi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan modellardan bitta-ikkita ranglardan oldim, lekin bu telefonlarimiz juda ko'p kelgan. Qo'shib qo'yinglar. Demak do'stlar, bizda birinchi modelimiz ko'pchilikka tanish bo'lgan A21S telefoni. Bu telefonimizning parametri 3 GB operativka hamda 2 GB doimiy xotira bo'ladi. Buni har xil ranglardan topishingiz mumkin do'stlar. Bu telefonimizning narxi do'stlar 130 dollar bo'ladi. Xo'sh, bu telefonimizning oq rangi, white rangi. Demak, ko'rinishlari juda ajoyib, holatlari ham ideal. Buncha to'xtalamiz. Demak, bizda keyingi modelimiz A22 5G modeli. 128 GB ga xotira hamda 4 GB operativkaga ega. Bu telefonimizning narxi 145 dollar. Demak do'stlar, bizda Samsung Note 10 Korea telefoni. Xo'sh, 12 GB operativka hamda 256 GB doimiy xotiraga ega. Telefonimizning narxi 260 dollar bo'ladi do'stlar. Telefonimizning ham 2-3 xil ranglari bor. Bo'lsa, xo'sh, Samsung S15G telefoni ekan. Bu telefonimizning parametriga o'tadigan bo'lsak, parametri 8 GB operativka hamda 256 GB doimiy xotiraga ega. Telefonimizning gold hamda qora rangi mavjud. Xo'sh, telefonimizning narxi qiziqayotganlar uchun telefonimizning narxi 270 dollar tashkil etadi. Xo'sh, bizda keyingi modelimiz Samsung Note 10 Plus telefoni. Do'stlar, bizning Telegram kanalimizga obunalib qo'yiladi. Nimaga desanglar, bizda kelgan yangi tovarlarimiz pastyalni Telegramda tashlab boriladi. Bizga YouTubega mahkum etgani uchun bizning Telegram kanalimizga obunalib qo'yiladi. Xo'sh, bu siga ekspert uz yozsanglar chiqib keladi. Sizlarga ko'rishlar mumkin, xohlagan telefonlar narxlari, parametr narxida ma'lumot berib boriladi. Obunalib qo'yiladi do'stlar. Narxi, soatlar haqida ma'lumotlar berib boriladi, telefonlar haqida, aksessuarlar haqida. Ko'rishingiz mumkin, holatlar juda ideal. Demak, bu telefonimizning parametriga o'tamiz. 12 GB operativka hamda 256 GB doimiy xotiraga ega. Telefonimizning narxi 34 dollar tashkil etadi. Xo'sh, mana bilan bitdi do'stlar, ranglarni. S20 Plus telefonimizda telefonimizning operativkasi 12 GB hamda doimiy xotirasi 256 GB tashkil etadi. Bu telefonimizning narxi 360 dollar. Telefonimizning 4-5 xil ranglarini topishingiz mumkin. Xo'sh, keyingi modelimiz Samsung Note 20 telefoni. 8 GB operativka hamda 256 GB doimiy xotiraga ega. Boshqacha rang ko'ringlar. Demak, bu narxi 400 dollar bo'ladi do'stlar. Xo'sh, bu oxirgi flagman telefonimiz. S22 Ultra telefoni. Xo'sh, buni operativkasi 12 GB bo'ladi, doimiy xotirasi 256 GB bo'ladi. Buni narxi 810 dollar do'stlar. Express Savdo do'konimizga tashrif buyuring. Hamda aytilgan narxlarda 5 dollardan chiqib beramiz va xohlagan ranglarda, xohlagan telefoningizni topishingiz mumkin. Kelib xarid qilinglar. Xayr, salomat bo'ling. Qaytguncha qo'ng'iroq uchun raqamlar ana shu yerda bo'ladi. Yana qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.